Assalomu alaykum va rahmatulloh. Chorva suv chorasan suyuvchi do'stlarimizni mana sotuvga Quvonchbek ukamizni afg'on qo'chqorlari yoshiga to'lgan bo'yi примерно metrdan oshuv metr 3 metr 5 chiqsa kerak. O'lchaganimiz yo'q. Quvonchbek sotiladimi uka? Qo'chqorimiz sotiladi. Afg'on qo'chqor. Xudo xolasa buni bolalarini ko'rganmiz. Yaxshi tushgan. Yaxshi dayushi qo'chqor. Afg'on qo'chqor. Bizda xudo xolasa 1 yildan oshiq ishladi. Endi xudo xolasa sotyapmiz. Yaxshi nasl olaman deganlarga qo'chqorimiz sotiladi. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'yi 1dan oshiq, visokiy qo'chqor. Mana. Shu bir 1.3, 1.4 chiqadi xudo xolasa. O'lcha beramiz ana metram bo'ldi, metrni o'lcha beramiz. Mana svetini qarang, svetini qo'chqor. Svetli, svetli. Svetini ochaman deganlarga mana bo'ylar, oyoq qo'llari uzun tushadi bolalarning xudo xolasa. Bo'l qani bo'yini bitta metr tashlaylik. Bo'yi 1 metrdan oshiq, 1.4 desa, 1.5 o'rningga chiqaveradigan, 1.6 daraja. Bu o'sibdi bu qo'chqor. Xudo xolasa bu yana o'syapti. Hozir 8 kishi bo'lgan-a? Bu 4 yoshga to'ldi, 4 yoshga to'ldi. Znach 8 kishi. 8 kishi qo'chqor. Aha. Qo'chqor mana. Ay ko'ryapsizmi, o'zi visokiyda qo'chqor. Juni toza qilchiq. Hali nima deydi, toza simjun. Mashalloh. Mana bellarini olib qo'ying. Mana belini qalinligini mana qo'chqorda. Mana. Dumbalar. Xudo xolasa bu dumbani yaxshi beryapti. Dumbalari chiroqli tushyapti bolalarini. Mana beli. Mana beli baqvat. Belini olamiz mana. Mana ko'rsatamiz. Qo'l mana. Mana. Xohlasa nomerlaringizni qoldirib ketaman Quvonchbek aka. Bo'l. Mana toshlarni ham olib qo'yasiz. Qo'chqor. Qo'chqor. Mashalloh. Qo'lingizni qo'yib qo'ying yonmachasiz. Toshkent. Oldiga chiqqan. Rangini ochaman deganlarga-da asosiy. Rangini ochaman, bo'yinni baland qilaman deganlarga. Qo'chqor. Nomerlar qoldirib ketamiz, Quvonchbek. Ha, xudo xolasa telefon qilib. Nechchilik? 90lik 530 84 52. Bo'ldi. Inshaalloh aloqaga chiqurasizlar. Narxini chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Qani?